Yog'ochda yomg'ir ekan sohib. Bor qora. Voy. Ichkarida kelib ham ko'rganman boru. Aka, turpoq eylash kerakmida? Ha? Mana turpoq eylaydiganlar, akalar. Mana turpoq eylaydiganlar. Qadrdonlar, hurmatli buqa ishqibozlari, angus ishqibozlari, biz Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani Satkak qishlog'idamiz. O'sha Satkak ziyoratgohida bir akamiz mana shu Amerda angus buqalarni 2 yil oldin olishgan ekan. O, molxonadan chiqardik hozir. Ana bo'lmasa jang boshlandi. Birinchi raund. Bittadan layk bosib qo'yasizlar. To'liq video YouTube'da Chimyon o'z kanalida. Tarozga nechi pul deysiz? 65 mingdan. Kami bor, kelishiladi. Akalar, yemlanmagan, rosa zo'r yemlanmagan buqalar. Keyin nechi puldan olgansiz 2 yil oldin? 15 milliondan 45 millionga olgansiz. To'g'rimi? 15 milliondan 45 millionga kelgan buqalar ekan, akalar. 2023 yil olganmisiz? Qayerdan olgansiz? Qo'qondan kelgan ekan. Mana qarang, nomer bering, nomer. 99lik 915 01 62. 01 62. Asha akamizniki. Ismingiz nima? Shukrullo. Shukrullo akamniki, gap yo'q.